Keldi, telefon qotdi. Yoqdingizmi? Ketdim. Assalomu alaykum. Qalaysiz? Sog'laringiz yaxshimi? Videoga olamiz, ma'lum? Nima peshqon yuribsiz? Kechamiz mana shunday. Gap yo'q. Aka, men bu sovg'a bizga dastavka olib kelganingiz uchun sizga hech shunaqa bo'lganmi hayot? Bo'lmagan. Aka, men bu 100 dollarga bitta velik olasiz, o'shang buni. Ana endi men bu 100 dollar esa kommentariyaga 70 deb yozganlardan bittasiga nasib qiladi, ertaga kartasiga tashlab beraman. Endi sizni bitta joyga olib ketamiz, yuring aka. Shohjahon mana shu yangi Damas'ni Otabek ham obunachilariga shunday sovg'a qilib yubormoqchilar, xudo xolasa. Aka, menda bitta taklif bor. Aha. Men Qashqadaryoliklar aktivini, poddeshkasini juda zo'r bilaman. Bular yomon poddeshka qiladi. Rostdan. Ha, shunday aka. Guvohi ham bo'lganman. Keng bitta taklif, agar mana shu videomiz bir kunda 50 mingdan ziyod like yig'sa, mana shu Damas uchun nomzodlarga Shohjahon ukamizni shunday qo'shib yuboramiz. Hech qanday shartsiz. Shunday qo'shib yuboramiz. Shunday. Qashqadaryo poddeshkani bosamiz. Aka, menda ham bitta ideya kelib qoldi. Xo'sh. Agar bir kunda mana shu video 100 mingta like yig'sa, like bosgan obunachilarning ichidan ham bitta nomzod aniqlaymiz-da, mana shu mashinani yutish uchun. Bo'ldi, zo'r taklif. Bosamizmi? Bosamiz.